mo'min va mo'minalarga ular qilmagan narsa bilan ozor beradiganlar o'zlariga juda katta bo'xtonni va ochiq oydin gunohni zimmalariga yuklab olgan bo'ladilar deyapti alloh taolo ibn kathir rahimaulloh mana shu oyatning tafsirida aytadilarki ala aybi va lahum deydilar mana shu narsa eng katta bo'xtondir ya'ni mu'min mu'minalar qilmagan narsani ularni qildi deyish ularni nomidan hikoya qilish naql qilish ularga ayb qilish uchun ularni nuqsonli qilish uchun shuning o'zi eng katta bo'tondir deydi va bu haqda boshqa bir hadis sharifda buni e, hazrati sahl al juhaniy muadibni Anasdan rivoyat qiladilar قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حمى مؤمنا من منافق بعث الله له ملكا يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج من مقال رواه أحمد ورواه أبو داود يعني kim bir mo'minni bir munofiqdan himoya qilsa ta alloh taolo unga bir farishtani yuboradi qiyomat kuni do'zaxning olovidan uning go'shtini himoya qiladigan bir farishtani unga yuboradi rasululloh sollallohu alayhi va alayhi vasallam aytdilarki kim bir musulmonni ayblash uchun bunga bir narsani otsa tuhmat qilsa bo'hton qilsa alloh taolo uni jahannam ustidagi ko'prikda ushlab turadi to o'zi aytgan narsasidan chiqmaguncha lekin u kuni qanday chiqadi o'zi aytgan narsasidan sadaqa beradigan narsasi yo'q kaforat to'laydigan narsasi bo'lmaydi o'sha kuni